Управляющий, assalomu alaykum. Qarang, nachalnikdan bir kunga menga ruxsat oling, tishim og'riyapti, doktorga boray. Patenting bormi? 2 kun o'tib ketgan. A unda balo bormi ko'chaga chiqib? O Peterga chiqasa politsiya ushlab tiqib qo'yadi. A nima qilayman, o'laymi? Kovak bo'lganmi? Ha. Unda baniyati shifo deb kovakka nos tashlab qo'yasan. Nos? A ota bobolarimiz shunaqa qilgan, o'tib ketadi. Bor. Jasur akada nos bor. Hozir chotki bo'lasan. Mana, qo'y. Baniyati shifo. Ha. Qali, bormi og'riq? Ha? E? E, e. Oo. E? E, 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 e. Tur, sharmanda qilma, tur, nachalnik kelyapti. Oy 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 oy. E, ha, nima boshlandimi? Nima boshlanadi? Qornim og'riyapti. Og'riqda aytyapman men. Ha, og'riyapti qornim. Nima jin urdi yana sanga? Управляющий ming bo'lsin. Qornim og'riyapti, doktorga borib kelay. Ruschani bilmaysan-ku, qanday tushuntirasan qornim og'riyapti deb. Qornim og'riganski deyman. Sanga ko'z tekkan o'tgan kun shaharga chiqqaningda. Bitta silayma o'tib ketadi. San bor, non olib ket. Xo'p, bo'la. Sumbul sochidan kirgan bo'lsang chiq, Kamon qoshidan kirgan bo'lsang chiq, Alyonadan kirgan bo'lsang chiq. Qalay, bormi og'riq? Balayam man qilib kelay. Sog'aymadi-ku. San befarosat qora non olib kelsan-da. Qanaqa non olib kelishim kerak? Oq tandirda yopilgan non olib kelish kerak, ma. Kecha ichmaylik dedim man sanga, ha? Nachalnik, tomog'im og'riyapti, doktorga borib kelay. San chala-pala tug'ilmaganmisan, jonimga ham tegding-ku. Tomog'ing og'riyotgan bo'lsa, мороженое ye. Sovuq-ku. Sovuqni sovuq kesadi. Ota bobolarimiz shunaqa qilgan. Yaxshimisan, jo'ra? Мороженое yedimi bu? Ha, yedi. Nima bo'ldi? A tushundingizmi? Ovozi chiqmayapti. Ha, bu tamom bo'pti, doktorga olib bor, o'lib bo'lib qolmasin yana. Yur, men olib boraman. Yur. Yur, shunga ishonma, shunga. Yur. Вот. Здравствуйте. Здравствуйте. А, у него горло болит, нога болит, спина болит, oshqozon болит, зуб тоже болит. Можно доктор есть? Да, есть. Но o'zbekcha gapirsalar ham bo'ladi. И? Agar ruschaga qiynalsalar. Ya o'zbek ekan. Yo'q, tomog'im ochilib ketdi. O'zbek ekan. Sharoitchalari zo'r ekan, больницachani. Man olib keldim-da sani. San zo'rsan-da. Ya assalomu alaykum. Tavba qildim, tushunmi o'ngimmi? Bu ani Sankt-Peterburgdagi mashhur doktor-ku. Shuhrob akada. Keling, nima bezovta qilyapti? Akajon, mana shu tishimdan tortib oyog'imni uchigacha og'riyapti-da. Hech zich bo'lmang. Ars Dental klinikasida hamma dardingizga davo topamiz. Topa olasizmi? Qimmat emasmi? Yo, biz muhojirlarimiz uchun albatta hamyonbop qilib qo'yganmiz. Bundan tashqari esa har oyda bir marta bepul xizmat qilamiz. O'sha kun kelmanmizda, tekin bo'lardi. Hazillashdim, doktor. A bu filiallari ko'pmi? Mani jo'ralarim ko'p Peterda. Metro Plosh Lenada, komissara Smirnova dom oldida ikkita klinikamiz bor. Bitta stomatologiya, bitta esa yonida многопрофильный klinikamiz bor. Bundan tashqari metro Azirkida ham klinikamiz bor. U yerda ham stomatologiya, urologiya, ginekologiya, terapiya, kardiologiya, pediatriya bo'limlarimiz bor. Hamma dardingizga davo topamiz. Urologiya ham kerakda. Zo'r ekan, doktor. Hozir men stomatologman. Sizni oldin bitta tishlaringizni ko'ramiz, keyin esa boshqa bo'limlarga olib o'taman sizni. Qani bitta oching qani. E, he, nima bo'lgan bu og'iz bo'shlig'i? Nima qilyapsiz? Stroyka qilyapsizmi? Nos qo'ygandim. Ha, hidi kelyapti, hidi. O'yla, yuvmadingmi tishingni? Qanday yuvay tomog'im og'riyotgan? Yomon hidi chiqdi endi. Doktor baribir doktorda otday bo'ldimi? O, menga qara. Ha. San doktorga bording-ku, doktoringdan so'rachi gemoroyga nima qilsa bo'ladi. Gemoroyga qalampir tiqsin degandi. Ha, bo'pti. Voy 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 voy. Voy Tarzan, nima qilding mani? Achyapti-ku. Yo, jini rostdan tiqibdi. Qoch. Bu yoqqa. Bu yoqqa.